Do'stlarimiz. Uyib kekimdan bo'lsangan, assalomu alaykum. Yili necha mashinan aka? Olmaslar mı? 2011 ishlab chiqarilgan epik avtomashinamiz. Sizlarga to'liq video taqdim etaman. Metallica suyutda 4 bo'lonimiz yangi. O'zining radnoy stakasi avtomashinamiz. Xo'p, bu mashinaning eshiklari idealni olmaslarimiz. Ko'rib o'tibsizlar. Mashina yaxshi holga turibdi. 2011 ishlab chiqarilgan epik avtomashinamiz. Pozitsiya 3 manimcha yo 4 yo 3. Namoz o'tganimga ko'rsatdim albatta. Luklik. Polni orqamda svetlar yonadi mana avtomashinalarimiz. Endi bo'lgan bo'lsanglar polni yonadi. Sensorimiz bor orqa datchik. Nazar qilgan vaqtingiz ko'rsatib o'tadi bu narsa. Tegyapti necha metr hol, necha metr uzoqda. Mashinamiz yaxshi holga saqlangan. Xo'p, avtomashinalarimiz. Shu yurganim aka. Qo'yil lekin 2011 ha? 2011 avtomashinam, avtomat mexanik ekan. Mexanik ikkinchi pasli avtomashinamiz. Kojini salon. Lyuk bor. Mashinamiz mana shu 4 chambarli rul, magnitofon, audio sinov boshqaradigan pol namas qo'lda ishlaydi avtomashinamiz. Bar bor. Xo'p. Patoxonasi albatta to'kka tutaman. Kraskamiz qanday bo'lsa ekan? Top toza kraskamiz 2011 ha? 25 ming yurgan oldingizmi? 36 ming oldingizmi o'rtasidan? Ishlab turibdi. Mana mototxonamiz, gribi topda mashinamiz yaxshi saqlangan. 2011 ishlab chiqarilgan epik avtomashinamiz, lekin degan joyi 36 probek. Akmada yangi. Aka toza benzin, to'g'rimi? Lyuks konditsioner. Metan probok o'rnatilmagan-a? Qancha so'rayapsiz? 95 yurolab, yana kelishib beramiz-a? Variantlarimiz ham bormi? Ochavering, ochavering. Variant. Qachonga? Aka variant beramizmi? Faqat naqd pul-ya, savdo qilish ishtimi yo'qmi? Aka savdo qilish ishtimi yo'qmi? Aka mo'sh-mo'sh. Ha, endi bari bitta sherikmiz. Yo'q. Ha, aka. Bitta telefonimni qoldiringlar aka. 97lik. 328. 00 0009 raqamiga telefon qilib, shu epika haqida ma'lumot olishingiz mumkin. 2011 ishlab chiqarilgan 36 probek yurgan epik avtomashinam 95 mingdan so'ralib, yana kelishib beraman dedi. Variant yo'q, faqat naqd pul yo'qmaslarimiz. Xo'p, assalomu alaykum aka, Nexia sizdanmi? 2015 yil aka. Kraskamiz qanday bo'lsa? Toza. Obnashlarimiz 2015 ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinamiz, kraskamiz toza, o'zini radnoy 4 bo'lonli diskka kalpali taqilgan avtomashinamiz. Hammasi zo'r. Baka o'ynada polotnikimiz. Shumka. Yo'q. Eshiklarimiz ko'rib o'tasizlar. Bunaqa zang etgan joylarimiz yo'q. Mashinamiz yaxshi saqlangan 2015. Qani sizlar salon taqdim etaman. Metan gazimiz bor ekan. Mana. 5 ta korobka mexanika, audio sistemamiz bor. Konditsioner 2-chi pozitsiya manimcha. Probek 17 probek ko'rsatib o'rnatamiz. Mana, chexol poliklar hammasi o'zini keladimi? Bitta nima rezin bo'yi tashlagan mashinamiz yaqinda. Pult bor mana. Mana 2005 yil qolgan Nexia 2. Taglarimizdan ko'tangan joylar yo'q umuman. Xo'p, mana salonimiz, arqa bagajimiz. Zapaska, domkrat, bo'longlich hammasi joyida. Kazan. Aka. Sizdanmi? 2005 dedizmi yangilar? Probeki qancha edi? E'tibor 67. Kraska radnoy. Metan gaz bor. Dons motor. Qancha so'rayapsiz? 68. 68 so'rayapsiz, kelishib beramiz. Variant? Kelishamiz. Variant ham qilib beramiz. Vikup, motion barter, kelishib beramiz, ha? Dokumentda muammo bo'lmaydi. Bitta telefon nomer qoldiringlar aka. 90. 90lik. 618. 78854. 78854-dan ismingizni aytavering. Fazlindan telefon qilib qolgan ma'lumot olishingiz mumkin. Xohlang yukib, xohlang mashin bater, xohlang naqd pulga. Savdo qilim naqd pulga aka. Qancha bermadiz? 15 ga bermadiz. Kuyingiz 10 soldan 17 atrofida, to'g'rimi? Qolgan ma'lumotlar telefon qilib bemalol olishingiz mumkin. 2000 ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinamiz.
Aka savdo. Xo'p, do'stlarimiz, yana bir Nexia 3 avtomashinamiz Chokorayda bugun Nexia 3lardan albatta bitta syomka o'zi alohida chiqadi. Nexia Chokorayning 3-chi avtomashinamiz. Bu o'zgina navorot bo'lgan avtomashinamizda. Saka salonimizga ham o'zgina navoratlar bo'lgan audio stimulyator daj boshqa qo'yilgan avtomashinamiz. Xohlang naqd qil, xohlang yaxt deb bilan, xohlang yana variant qilib olishingiz mumkin. Sizlar albatta taqdim etaman video registrator bor. Arqalar bo'lgan tonirovka. Xo'p, qani salondan boshlaymiz mana. Mashinamiz zo'r. Qani, yo bismillahirrohmanirrohim. Mana oblastlarimiz. Mali bir rul zo'rdan. O'rnatilgan avtomashinamizga. Mexanika, 5 tal korobka, audio stimulyator, mana pioner. Yaxshisan. Keskin o'ylandi, hammasi choy qilib, ikkala taqilgan, ayirbar bor. Video registrator bor. Probek. 53 ming probek. Mejgar pultdan bor ekan o'rnatishlarimiz. Aka, yili necha bo'lsa ekan mashinani? 2018. 2018 53 ming probek, to'g'rimi? 53 ming probek. Mashinamiz o'zgina navoratlari ham bor ekan. Qancha so'rayapsiz? 82. O, mashina yuvib chiqilmagan ekan. Mashina egalaridan, lyuks konsener. Mana o'rnatishlarimiz. Mashina egalaridan. Qancha so'rayapmandiz? 82 so'rayapsiz. Savdo qilishdimi yo'q bozor? 78. Bermadiz. Variant ham bor mashinani. Yo'q. Faqat naqd pul. Ko'yingiz baravar 80 ekanda. Mashina egalaridan tirikchilikmi aka? Bu firma nomerda bu chiqarib beramizmi? Ha. Muammo bo'lmaydi. Yaxshi, o'rnatishlarimiz o'zlari ishlab 2018 yili 2018 ishlab chiqarilgan 53 probelik Nexia 3 avtomashinamiz 82 so'rilib 80 mingga savdo bo'ladi avtomashina 78 ga beraman deyaptilar. Aka, telefon nomer qoldiramizmi? Telefon nomer? 91lik. 991. 97-77. 97-77. Siz nima aytar ekan? Sanat. Sanatga telefon qilib, Nexia 3 haqida ma'lumot olishingiz mumkin. 80 mingga naqd pulga savdoni diktat, to'g'rimi? Qolgan ma'lumotlar to'liq telefonda. Faqat Idean olaylar telefon qiling. Xo'p, do'stlarimiz, yana bir Spark avtomashinamiz. Spark so'riga olmoqchilarimiz, yana Spark avtomashinamiz mexanikali. Mashinamiz yuzak qismida xasta joylarimiz yo'q. Mashinamiz yaxshi holga turib, 4 ta bo'lonimiz yaxshi mana. Ko'ta tutaman ham oblastlarimiz mana. Taglarimizni zang ko'targan joylarimiz yo'q. Zo'r. Faqat ideal olaylar. Naqd pulingiz bor mana, masalan, shu yerdan mana shuni mashina narxini qo'yamiz, shundan 1 ming 2 ming shu mashina arzon bo'ladi. Variant ham aytib o'taman, 4% dan. Yarim foiz 50% to'lov, yarim 50% naqdga. Mana masalan, shu o'z mashinani olmishman deb so'rasa egasi. Xo'p. Ish qazonamki shuni 20 millionga berib qolgan, vikup qilib berilmaydi, aytib o'tiladi har zamonda. Ko'rsatyapman. Aka, yil necha mashinani? 2001. Probega? 25000 o'zi. Halol, yani kraskamiz? Kraska orqa qanotchalar. Bitta orqa qanot kraskamiz bor. Petnol, strasni emas. Mejgar pul bor, beramiz. Mashina aka, egalarining tirikchiligimi? Yo'q. Egalardan. Olmasam, mashinamiz egalardan, Spark avtomashinadan 2001 ishlab chiqarilgan, o'zlari eshitibsiz, mashinamiz yaxshi holda. Kraskamiz bitta orqa kirlarimiz, petnolimiz bor, dedim. Eshiklarimizni dazdan ko'tarmagan, mashinani yaxshi saqlangan. Chexol. Xo'p, mana chexol qilingan mashinamizga. To'liq qilinmagan o'zining chiroyli rezina polkasi bo'lgan avtomashinamiz. Audio stimulyator o'ziniki. Probek. Halol degan mana 125 ming haqiqatdan ham. Mejgar pulni mana bor kattasi beramiz. Ko'rib o'tiribsizlar. 5 tal korobka mexanika. Mashinamiz yaxshi saqlangan, 2001 bo'lsa ham. Xo'p, mana do'stlarimiz. Ko'rsatamiz hozir. Ochiqmi? Ola, ola, ochiqmi? Xo'p, o'rnatsam mana. Toza benzin yurgan Spark avtomashinamiz. Yo, bismillah. Mana. Hammasi joyida. Zapaska tushmagandilar. Mana haqiqatan tushmagan zapaska, sizlarga tiniq ko'rinmasligi mumkin. 2001 ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamiz. Ikkinchi pozitsiya. Aka, qancha so'rayapmandiz? 50 million bizim bilan. Naqd yilga beramiz. Variantchi? Variantga vikupchilar ham. Vikup qilib beramiz, bo, odamimiz bo qilib beramiz. To'g'rimi? Vikup ham bor. Xohlang vikup qiling, xohlang naqd pulga oling. Aka, telefon nomer? 91. 91lik. 491 4-2 telefon raqamini telefon qilib qolgan ma'lumot to'liq olishingiz mumkin. Dokument tomonma bo'lmaydi. Yaxshi aka. Hozir.
Do'stlar, mana shu Spark'li avtomashinamiz, motorini albatta ko'rsatib o'taman. Pasekki. Mana mashina, motorxonamiz, mashinamiz yuvib tarab chiqilmagan zo'r. Pol lukus, konsentratorlar bor, dashbord. Aka, akkumulyator qanday holati? Chotki, yoqish, yoqmas, unaqa bo'lmaydi, o'tib qolasiz. Zo'r. 2015 ishlab chiqargan bo'lsak, mashinamiz 2015-2016 ishlab chiqargan Spark'da javob beradi 100% 4 ta bo'lgan. Yangi mashinamiz mezgar pult. Videogressor yo'q edi. 115 000 yurgan Spark avtomashinani. Qolgan ma'lumotlar 91lik 991 42 telefon raqamidan olishingiz mumkin avtomashinamiz. Xo'p do'stlarimiz, yana bir mana Captiva avtomashinasi 2011 ishlab chiqarilgan Captiva 2 avtomashinamiz. Avtomat korobka. Qaymoq jemchug rangli avtomashinamiz. Ko'p do'stlar, 4 ta bo'lgan yangi sakasi o'ziniki. 2 aka. Qaymoq suyutda Captiva avtomashinamiz. Sizlarga salon taqdim etaman albatta. Xo'p. Qolgan hamma joyi. Dast davom etamiz. Avtomat korobka. Probek. Aga 79 000 yurganmi? 79 000 yurgan kojini salon. Luk bor, 2011 ishlab chiqarilgan. Airbag bor. Chexol. O'zaniki polik qilinmagan, rezin polik tashlangan avtomashinamizga. Mana mashinamiz zang o'tgan joylari, eshiklarimizni ham daji. Toza benzin deyman aka bu. Buramatta metan propan qo'yilmagan. Hammasi joyda. Damkrat bolankulich hammasi beramiz. 2001 yil, 79 probek. Kraskamiz qanday bo'lsa ekan mashinamizda? Bitta faqat mana. Qayerda aka shu joy? Qolgan joy toza. Uston kelyapsizmi bemalol? Qancha so'rayapmandiz aka? 15. Qancha? 15. 15. Savdo qilishdimi yo'qmi? Qancha bermadingiz? 14. 14 ga bermadingiz. Kuyingiz qancha sizda aka? 14. 14 ga beramiz. Variantlar bor mu mashinani? Variantlar yo'q. Moshin barter qilamiz, Nexia ber, ustiga pul berib ola biladi yo. Yangi beradi, Nexia 3 ga, yangi kelishib beramiz. Tak mutom muammo bo'lmaydi. Ta telefon raqam ber. 93lik. 613 58 73 ismingizni aytyoring. Kim? Azaga telefon qilib, shu kabi yo'q qilib ma'lumot olishingiz mumkin. 2011 ishlab chiqargan 79 000 yurgan avtomashina. Mashinamiz zo'r. Captiva 2 avtomat korobka so'raganlar uchun toza benzin bergan avtomashinamiz. Bo'ldi, olmaslarimiz yana bir Cobalt avtomashinamiz. 2009 yili. 4-chi pozitsiya avtomat korobkami? 4-chi pozitsiya avtomat korobka olmaslarimiz. Euro 4 metan gazimizdan bor avtomashinamizda. Kraskamiz zo'r holga turdi. Bitta yonlarda xasta joylarimiz yo'q daraja avtomashinamiz. Mashinamiz yaxshi holda saqlangan. Bo'lmaydi bitta kirilomizda. Bitta kirilomizda kraskamiz bo'lyapti aka xonimiz. Reklama qilasiz. Da aka. Ana shu kirilomizda kraskamiz bo'lyapti avtomatlarimiz. 2009 4-chi pozitsiya avtomat korobka so'ragan avtomatlarimiz uchun Cobalt avtomashinamiz. Mana mashina sizga taqdim etaman salonimizda. Salonimiz ham akkuratni yaxshi saqlangan. Xo'p, kalit yo'q ekan, men sizlarga probek ko'rsatmoqchi edim. Avtomat korobka, Audi ismimiz o'ziniki. Airbag bor, tarbida qismimiz yaxshi. Kirib o'tsalar, avtomatlarimizdan zo'r. Chexol o'ziniki polik, o'ziniki rezin polik tashlangan avtomashinamizga. 4-chi pakalingdan metan moddalar, Euro 4. 40 ming yurgan 2009, to'g'rimi? Bitta shu kirilomizga kraskamiz. Yuza qismiga, ichiga o'tmagan. Bolalarimiz yangi. Motor hodavoylar zo'r. Zo'r. Kamchiligi yo'q. Mashina faqat minish kerak. Dokumentda? Dokumentda muammo yo'q. Ama çotka. Yaxshi. Qancha so'rayapmandingiz? 100 kam bor. 100 so'rasiz, kelishib beramiz. Variant? Variant yo'q, naqd kerak. Faqat naqd bor. Savdo qilinmayapti bozor. Qilyaptilar. So'rab ketib chopdi. Variant qilib beraylik, bironta variant aytinglar. Avtokredit qilib beramiz. Avtokredit bo'ladi. Yaxshi. Boshiga 300 beradi, avtokredit qilib qo'ygan, to'g'rimi? Telefon nomer? Telefon nomering aytinglar. 91lik. 300 300.
44 77 ismingiz? Husumdagi telefon qilib shu kobalarda ma'lumot olishingiz mumkin. Xohlang, avtokredit qila oling. Xohlang, naqd pulga. Naqdga oxir qancha aka? 100 tiyomiz kelish. Kelish beramiz-a? Yaxshi. Qolgan ma'lumotlar telefon qila olishingiz uchun faqat idean olayqola telefon qiling iltimos sizlardan. Mana bu boshqa.